8 milyon 500 ming so'mga mo'kasi, smsitli, original shushulkasi, qosh soladigani hamda gazi, vetchkasi ichida ustunovka bo'lgan oshxona mebelimiz. Vazmerga keladigan bo'lsak, 285 vazmerda, bo'ylari 220 holatda bo'lgan. Endi komplekti bir chekadan aytib o'tsak, mo'ka, smsitl, shushulkasi, qosh soladigani gazi, vetchkasi o'zimizdan bo'ldi. Kafellar bilan ustunovka qilib berdik. Bu ishimizni osha-moshalari doimgidek davuchilik o'zini o'zi yopa oladigan yaxshi osha-moshalardan qo'yganmiz. Xalodonlari ikkitadan. Ustolimiz ustida Rossiyskiy stolisisi sayz firmanikini qo'yib berganmiz. Orqalarini kafel holatda qilib tayyorlab berdik. Bu joyimizga doimgidek plitali gazimiz bo'ldi. Bonusiga qozon tushirishlar bilan qilib berdik. Duxovka qo'yiladi. Past joyiga kivanovka joylashtirsa bo'ladi. Tepasiga vichkalarini o'rnatib joylashtirib berdik. Tepadagi svetlari ham 3 xil holatda yonadi. Sut turishini ichlari juda ham keng holatda 45 sm, tepa qolpisi 30 sm bo'lgan. O'rkalari shkafli holatda bo'ldi. Bu ishimizni akril materialdan ishlatdik. Hamma narsasi komfort holatda bo'ldi. Xudo xolasa tayyorlab kelib ustunovka qilib bo'ldik. Bu ishimizni Andijon shahar 80 metr ko'chasiga ustunovkasini qilib bo'ldik. Shu ishimizni mana shu turishini 280 holatda gazini, vetchkasini, mo'kalarini hamma yog'ini o'zidan bo'lsin, o'z qo'yib bering deydi. 8 million 500 ming so'mga kelishdik. Buni ichida hamma narsasi ichiga kirib ketdi. Ishimiz yoqqan bo'lsa kanalimizga yangi obunachilar bo'ladigan bo'lsa, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Savol javoblar bo'lsa, kommentariyga yozinglar. Uyda egalari yaxshi kunlarga ishlatsin.